Ne kantre po. Şur şur, это тебе да кисать. Эй. Диван, диван кан диор. Пане, мне осталось вот до июля. Ha, yenge öttü mü? Yenge bolup bizi gel. Öldür, öldür, öldür. Öldür, öldür. Öldür, öldür. Kazalı boyun. Yengisi. Опа. Красавчик есть, Раджик. А, так есть. Хай! Горде? Красавчик, а? Пошли, Горнеза. Есть. Так. Да. Вот себе, посмотри. Достан, пахты горбна шартна на узе отрепсис. На харал кельшке, на месава болле. Зок или киль, а? Aslında vaqtigor oldiga yaxshi vazifalar qo'yiladi har doim va jamoaga yangi murabbiy tayinlandi va mana shu murabbiy bilan qanaqa tomonlama yaxshi bir o'rnak olmoqchi ham bo'ldim va shunga ko'p muddatga kontrakt tuzishga qaror qildim. O'zim o'ylaymanki, xudo xohlasa ko'p narsani bulardan ham o'rganaman deb o'ylayman. Mashg'ulotlarda qanchalik farq bor? Ya, mashg'ulotlarda ancha farq bor.
Nimasida ko'proq ishlamoqda? Hozir masalan har bir murabbiyning o'ziga yarasha o'yin uslubi bor. Hozir ularni o'yin uslubi bo'yicha ham fizik podgotovka bo'yicha ko'p ishlayapmiz hozir. Qatardagi faoliyatingiz qisqa bo'ldi. Bu safargacha qoniqdingizmi? Qoniqdim desam bo'ladi, chunki Qatarga arenda asosida ketgandim. Arenda kontrakti tugagandan so'ng Paxtaborga qaytdim va Qatarda faoliyatdan qoniqdim deb o'ylayman. Shunali, ikkinchi davraning birinchi o'yini Dinamoga qarshi bo'ladi. Bu o'yinda nima kutadi? Xudo xolasa, yaxshi natija, yaxshi o'yin va muxlislarimizni yana stadionga qaytarish.